qovurg'ani aytamiz erkakni ayol tuqqan deb. Siz opam, siz singlim, gulgun yanoqmiz. Chiroyimiz chandon oy bisotidan. Ehtimol podsholar chiqqan sanoqsiz, lek payg'ambar chiqmagan ayol zotidan. Eh, bemehr atamang yuzlari so'z demas. Uning mehrini 40 mingta sabridan izlang. Uning kulgusini yuzidan emas, yuragidan izlang, qalbidan izlang. Tilsa faqatgina bag'rin tilar u, lek jafo jahdida tig'lay olmaydi. Azob, uqubat, dardni bilar u faqat, lek bizga o'xshab yig'lay olmaydi. Biz ming chiransak ham, kerak bo'lsa dunyoni olib kelib qo'ysak ham, erkaklar bilan bir pog'onada bo'la olmaymiz. To'g'ri, erkaklarni biz tug'amiz, lekin ularning chap qovurg'asidan yaralganimizni har doim esimizdan chiqarib qo'yamiz.